Avvalambor marhamaga assalomu alaykum. Mana shu kuzatuvchilarimiz hammani o'sha mudhish hodisadan xabar bor. O'sha kuni Orzu men sirdoshim, yaqin do'stim, eng yaxshi partnyorim yonida Madina degan qizim bo'lgan 2008-yil Paxtakordan. Bu oilani boquvchisi yo'q. Oilaga yordam kerak. Qizning ahvoli o'sha hozir koma holatida. O'ziga bir keyin o'sha hozir yana o'sha holatga qaytgan. Kunlik dorilarga 1 million so'mdan ziyod pul ketyapti. Oilada hozir hech qanaqa pul qolmagan. Biz ham qo'limizdan kelgancha yordam beryapmiz. Bu oilani ham tashab qo'yganimiz yo'q, Orzuning oilasini ham tashab qo'yganimiz yo'q. Qo'limizdan nima kelsa, shuni qilyapmiz. Masjidga boradiganlar ism familiyasi Orzuga haqqiga Orzugul O'rozmatova 2005-yil qiz. Boburda yashaydi. Ism familiyalari buni, Orzuniki. Bu qizimizga esa 2008-yil Isroilova Madina Paxtakor tumanidan nima mahalla edi opa? Navbahor mahallasidan. O'sha ikkita ismni yozib, qora akalarga beringizlar. Uni sayohatda yurganlar, qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar duo ijobat qilib yursalaringiz, siz bilan men xursand bo'lamiz. Iloji boricha mana shu Madina qizimiz oyoqqa turib ketsa, hammamiz xursand bo'lamiz-da. Kimdir kattaroq yordam qilmoqchi bo'lsa hozir pastda nomerlar qoldiraman. O'sha nomerga bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Pastdagi kartaga qo'lingizdan kelgancha yordamingizni ayamaysiz degan umiddaman.